7-dekabr kuni Konstitutsiya bayramiga bag'ishlangan tantanada nutq so'zlagan prezident Shavkat Mirziyoyevning gaplari mamlakatdagi matbuot va so'z erkinligi kelajagi borasida nekbin umidlarni uyg'otgan. 1 soat davom etgan nutqi davomida prezident Mirziyoyev ayrim mansabdor shaxslarni qonunlarni bilmaslik va xalq dardiga quloq solmaslikda ayblagan va asosiy e'tiborni jamoatchilik nazorati va matbuot erkinligini kuchaytirishga qaratgan. Prezidentning bu nutqini mahalliy saytlar O'zbekistonda matbuot kelajagining yorqin bo'lishi alomati o'laroq tasvirlaganlar. BBC mahalliy jurnalistlar va odamlarning prezident nutqiga nisbatan munosabatini bilishga qiziqib ko'rdi. Men bilan suhbatlashgan mahalliy jurnalistlardan birining aytishicha, uning o'zi tanigan aksar hamkasblari prezidentning bu gaplarini xush qarshi olganlar va nihoyat O'zbekistonda ham jurnalistlarning yelkasiga oftob tegadigan kunlar keldi deya quvonganlar. Ammo jurnalistning o'zi prezidentning gaplariga qanchalik ishonishni xohlayotgan bo'lsa-da, lekin ishonolmayotganligini ta'kidlaydi. Hokim jurnalistni haqorat qildi, jurnalistga tahdid qildi, lekin biz hokimga nisbatan hech qanday chora ko'rmadik. Bunday holatda prezidentning bu gaplariga qanday ishonishi mumkin, dedi ushbu jurnalist. BBC Toshkent shahrida mikrofon tutgan aksar odamlar prezidentning bu nutqini eshitmaganliklarini aytadilar. Xo'sh, prezidentning nutqini eshitgan odamlar uning aytganlari borasida qanday fikrdalar? Kuni kecha Konstitutsiyamizning 27 yilligiga bag'ishlangan tadbirda Shavkat Mirziyoyev, prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev ommaviy axborot vositalarini anchagina ko'klarga ko'tardilar, ya'ni bu borada o'sha jamoatchilik bilan aloqalarni yanada takomillashtirish, qolaversa har bir soha vakillari ham ommaviy axborot vositalari bilan bevosita aloqa qilishliklarini ta'kidlab o'tdilar va bu esa albatta jurnalistlarning ochiqligini har bir voqea hodisalarni yoritishda, qolaversa bo'layotgan imkoniyatlarni yaratilishda o'sha ochiqlikni ta'minlashga alohida e'tibor qaratildi desak mubolag'a bo'lmaydi. Tushunarli. Prezident yana bir muhim gaplardan biri bu amaldorlarni, ya'ni mansabdor shaxslarni matbuot bilan ishlashni bilmasligi va xalq dardiga quloq solmaslikda aybladi. Ba'zi bir amaldorlarni, mansabdorlarni. Siz qanaqa fikr bildirasiz? Hukumat vakillari, vazirlar bo'ladimi, hokimlar bo'ladimi, matbuot va xalq bilan qanaqa ishlash kerak? Hukumat vakillari endilikda o'sha matbuot bilan doimiy tarzda aloqada bo'lib turish kerak. Qolaversa ularning o'sha har bir chiqarayotgan qarorlari matbuot orqali e'lon qilinganda xalq shunday bilsinki, yangi qaror chiqildimi, qanaqadir bir o'zgarish bo'ladi. Faqat ular chiqargan qaror qarorligicha qolib ketmasligi kerak, ya'ni qog'ozda bo'lmasligi kerak. Ya'ni o'sha ommaviy axborot vositalari orqali to'liq yoritildimi, xalq buni bilsin. Ya'ni mamlakatimizda shu qaror imzolangandan so'ng shu sohada albatta katta bir o'zgarish sodir bo'ladi degan fikrga borish kerak. Sizni fikringizcha matbuot qanday ishlash kerak? Odamlar dardini olib chiqish kerak-da. Prezident Konstitutsiya bayramiga bag'ishlangan nutqida matbuot vakillarini yana ham aktivroq, faolroq bo'lishini xohlashini aytdi va xalq muammosini ko'targan har qanday jurnalistni, matbuot vakilini ma'qullab-quvvatlayman degan fikrlarni ilgari surdi. Shu fikrlarga qo'shilasizmi? Ha, qo'shilaman albatta. Sizni fikringizcha davlat amaldorlari, ya'ni hukumat vakillari qanaqa ishlashi kerak matbuot va xalq bilan? Ochiq ishlash kerak-da.